Düşünse bu yüzden keyin barlar New York'ta televizyon turmancası katıp koyayım mı? Seksen altıncı etajda yatıptı. Kvartirada. Хорошо там, где был. Приключения не ищу. Mana Sherdor kafesiga bizni mana chempionlarni chaqirdi Ulug'bek akamiz. Osh o'zimizni osh. Mana Ulug'bekga katta rahmat. Osh mana vacha bu yerda shu endi Toshkentnikida shunchalik zo'r deyilmaydi, nu juda mana shu Amerikada na nomer 1 oshlardan ekan shu yerda. Kelaverasizlar. Osh babri Amerikada ham osh. Kelaverasizlar endi. Kuningdan bir kun qolgan bo'lsa ham osh ye, kuningdan bir so'm qolgan bo'lsa ham osh ye. Ke oxirida tosh yeb qolma deb. Shu. Dar olinglarchi. Bismillahir rohmanir rohim. Ochtananglar. Hozir go'sht to'g'ilar. Ya'ni 5 ta go'shtga tishlab ishlayveradi. Nima edi? Nima tug'rashni ham bilar ekansan, ha? Nima? Qorin ochsa hammasi qilinadi. Ha, qorin ochsa tosh ham maydalaysan. Qancha bilmayman deydi. Hozir qorin ochsinchi, qanday maydalaysan? Tichlarga maydalaysan. Endi so'rasam. Rustam Rahmonov so'rayapti sizlarni, salom aytlaring. Mana Brighton Beach'da yomg'ir yog'yapti. Brighton Beach. Sherdor keluvdik, osh yeyishga osh yeb chiqdik. Ha, mana tiqilib o'tiribdanman yomg'irdan. Hozir ketamiz Adidas magazinga. Bu yomg'ir ham yo'q, buncha. Hamma bu yerda O'zbekistondan ko'p ekan. Rossiyadan. Nu. Esenga ekanda bu yerda asnomi. Hamma o'zimizdan odamlar bir-birini tushunadi. Voy bo'y buncha. Hamma shu yerda. Hamma shu yerda-yu. Isroil butun magazinni sudrab olib chiqsang-ku. Magazinni. Natasha qutiyu bu. Ketdi ham mashina bormi menda o'tirib olamiz. Bosh. Siz mashina o'zingiz taksida keluvdingizmi? Taksida mosh avariyaga chiqib qoldi. Yo'q. Yo'q. Bu yomon tushdi. Yo'q, yomon urdi, sar qoldi bilan. Dazlar qo'l oyoq sinib ketdi-da. Yo'q, kir minoritda men zalga tashlab shoshib ketdim. Men to'laydimmi? Qani kaka? Mashina. Qaysi mashina? Ha? Ketdik endi Zaragami? Ay. Zaragami qanday qayer? Da ketdik. O'tiring. O'tiring. Da o'tiring Batir aka. Ketdik. Queens nima? Queens Plaza. Queens Plaza. Manhattan. Da o'tiringlar. O'tiringlar ket. Bo'ldi, podarklar olindi-da. Hammaga olindimi yo bormi bir ikkita? Kaka olish kerak endi Zaradan. Ana. Zal boksaga keldik. Zal boksa vaqti aka nima zal boksa bu? Bu zal boksa nima? Ha? Bu zal boksa nima edi? Trenddagi Aydagida o'tir.
Sizi Baktiyar akamiz davul boksasiga mana trompkaga keldik. Kaka Isroillarni olgan. Mashin mana mashinada. Mashinam mashin. Ketdik. Qani ochingchi eshikni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'lqani kelyapsiz. Yaxshi ishlaringiz yaxshi. Ha, o'chim qilyapti, yaxshi. Ha. Mana zal. Zal boksa. Ha, o'zim Buxorali, chempion trener. O. Zal ring ham bor ekan, sparring bo'ladi deyman. Mishok tepadami? Tepadami deyman mishoklar. Yuqorida bor zal, pastda zal bor. Yaxshi yerda ishlaysiz, yaxshi. Mana Amerikadan ketishdan oldingi abetimiz. Xudo xolasa abetni yeymizda aeroportga turamiz. Aeroportga boramiz. O'sha bilan Sheremetova, Sheremetova Toshkent inshaalloh. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Rahmat hammaga e'tibor uchun, buncha bolalarni qo'llab-quvvatlaganlar uchun. Sog' salomat bo'linglar har doim. Ko'rishguncha Toshkentda, nasib qilsa. Mana aeroport xayrlashdik bolalar bilan hammasi bilan. Xayr New York Sisha. Ketyapmiz O'zbekistonga. Bo'pti bolalar. Давай, давай, давай. Эй. Бронь үстен күлмәң нәре. Ана. Өткізе апта астаста. Кеттікме? Бопты. Хоп. Хоп. Бопты. Mana Toshkentga keldik, Toshkent aeroportiga bagaj qutyapmiz. Isroilning bagaji qoldi. Mana kesni ochib poyezdni oldikda ko'chaga chiqamiz. Ko'chada hamma kutib o'tiribdi. Jigar. Mana o'zib turay. Ko'chada kutib o'tiribdi. Mana o'yib bir ata. Yo'lsan, qo'yaylar. Yo'lsan, qo'yaylar.